assalomu alaykum hurmatli talabalar tilshunoslik va sotsiologiya fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz bugungi mavzumiz tilshunoslik va adabiyot tilshunoslikning badiiy adabiyot bilan munosabati lingva poetikaning shakllanishi mavzusi mavzumiz quyidagi rejalardan tashkil topgan tilshunoslik va adabiyot tilshunoslikning badiiy adabiyot bilan munosabati hamda lingva poetikaning shakllanishi o'zbek lingva poetikasi uning maqsad va vazifalari so'zning qudrati va undan badiiy maqsadlarda foydalanish keyingi rejamiz badiiy tasvir vositalari tilshunoslik badiiy adabiyot bilan ham uzviy aloqadadir biz o'tgan ma'ruzalarimizda tilshunoslikning boshqa fanlar bilan aloqasi haqida gaplashib o'tgan edik endi biz bugungi mavzumizda bevosita tilshunoslikning adabiyot fani bilan aloqadorligi xusida to'xtalamiz tilshunoslik yuqorida aytib o'tganimizdek badiiy adabiyot bilan uzviy aloqada hisoblanadi chunki til aloqa vositasi sifatida muayyan axborot toshuvchi oddiy belgilar sistemasigina bo'lib qolmay balki tinglovchiga ta'sir qiluvchi qudratli vosita hamdir tilning birinchi funksiyasi ya'ni vazifasini an'anaviy ən va sistem struktur tilshunoslikning o'rganish obyekti bo'lsa ikkinchi funksiyasi lingva lingvopoetikaning o'rganish obyektidir lingva poetika nima degan savol tug'iladi lingva poetika lingvistik poetikaning qisqargan shakli bo'lib badiiy asarlarda qo'llanilgan lisoniy birliklarning endi bu lisoniy birliklarga fonetik morfemik leksik va boshqa birliklar kiradi ularning Bad badiiy estetik vazifalarini tilning konnotativ funksiyasini o'rganadi boshqacha aytganda lingvopoetika tilshunoslikning badiiy nusqni o'rganuvchi bo'limi hisoblanadi lingvopoetikaning predmeti badiiy asarda foydalanilgan til birliklarining yig'indisi hisoblanib ular yordamida yozuvchi o'zining g'oyaviy badiiy niyatini amalga oshirish uchun zarur estetik ta'sirni ta'minlaydi lingvopoetik tahlilning maqsadi muallif tomonidan Yaki, badi, e ni, u yoki bu til birligi badiiy so'z ijodi jarayoniga qanday kiritilishi til vositalarining u yoki bu o'ziga xos birikmasi mazkur estetik effekt yaratilishga qay tarzda olib kelishini aniqlashdan iborat bo'lishi lozim lingvo poetikaning asosiy o'rganish obyekti esa badiiy matn hisoblanadi badiiy matnni tahlil qilish orqali ijodkorning badiiy mahorati o'ziga xos uslubi til birliklaridan foydalanishi yozuvchining umumxalq tiliga munosabati o'rganiladi badiiy nutq badiiy adabiyotning bayon qilish vositasi sanaladi filologiya tarixida badiiy asar tili va poetik til atamalari tez tez uchrab turadi mazkur atamalar ifodalagan tushunchalar bir biriga juda yaqin tursa ham lekin o'zaro ma'lum jihatlari bilan farq qiladi obraz uslub ko'chim ya'ni trop badiiy til stilistika poetika kabi tushunchalar badiiy asar tili va lingvistik poetikaga payit, daxldor tushunchalar hisoblanadi grigoryevning ta'kidlashicha badiiy til keng qamrovli obyekt sifatida funksional darajalangan qismlarga fragmentlarga bo'linish xususiyatiga egadir amalda keng qamrovli obyektning ayrim fragmentlarigina badiiy nutqning tahliliga beriladi ana shunday asosiy fragment badiiy asar tili sanaladi ko'rinadiki badiiy nutq badiiy asar tiliga nisbatan kengroq tushuncha ekan u tilning ekspressiv funksiyasini o'z ichiga oladi badiiy asar tili esa badiiy nutqning bir ko'rinishi ya'ni bir fragmenti hisoblanadi badiiy nutqni o'rganuvchi lingvistik poetika ham til sistemasi barcha sath birliklarining badiiy estetik funksiyasini qamrab olishi bilan muhim ahamiyatga egadir fonetik fonologik sathda fonetik birliklar ham badiiy estetik vazifa bajarishi mumkin xususan bir xil tovushlarning bir xil bo'g'inlarning takrorlanishi she'riyatda go'zallikni ta'sirchanlikni ta'minlovchi asosiy vositalardan sanaladi she'riy matnda nutq tovushlarining estetik imkoniyatlari tez va qulay idrok etiladi chunki she'rda o'ziga xos jozibador ohang bo'ladi bu ohangdorlikka tovushlarni uslubiy qo'llash natijasida erishish mumkin she'riyatda asosan alliteratsiya bu endi undoshlar takrori hisoblanadi assonans ya'ni ullilar takrori geminatsiya undoshlarni qavatlash ya'ni ikki undoshning bir joyda kelishi kabi fonetik usullaridan keng foydalaniladi nasrda ullilarni cho'zish undoshlarni qavatlash tovushlarni takrorlash so'zlarni noto'g'ri talaffuz qilish tovush orttirish yoki tovush tushirish kabi fonetik usullar yordamida ekspressivlik ta'minlanadi ya'ni ta'sirchanlik ta'minlanadi tovushlarni uslubiy qo'llash bilan bog'liq qonuniyatlarni yozuvda aynan ifodalash imkoniyati cheklangan biroq talaffuz va bayon muvofiqligiga fonografik vositalar yordamidagina erishish mumkin qadimgi tilshunos olimlarimiz faylasuf olimlarimiz aflotun va arastu yashagan zamonlardayoq so'zning talaffuz tarzi va uni aynan yozuvga ko'chirish muammosi mutafakkirlar e'tiborini o'ziga jalb qilgan edi hatto bu notiqlik san'ati bilan bog'liq bo'lmagan ravishda so'zning so'zdagi harflarning talaffuzi bilan bog'liq ohanglar garmoniyasi buyuk faylasuflarga ilhom manbai bo'lgan edi ular so'z tarkibiga singib o'ziga xos ma'no va ohang kasb etib ulgurmagan tovushlarga ham o'zgacha mazmun berishga intilishgan masalan g tezlikning shiddatning ramzi bir viqorning silliqlikning yaltiroqlikning ifodachisi a kattaning i abadiyatning belgisi sifatida talqin qilingan keyinroq tovushlar tabiati bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar i b g tovushlari daxshatni yodga solishi xursandchilikning t p el tovushlari nazokatning sirli ramzlari ekanligi haqidagi mulohazalarni bayon qilishgan leksik sattiqda leksemalarning ko'chma ma'nolarda qo'llanilishi endi biz bilamizki bu ko'chma ma'noda qo'llanishga metafora metanimya kabi hodisalar kiradi shuningdek mubolag'a kabi hodisalar ham ta'sirchanlikni oshiradi va lingvistik poetikaning tekshirish obyekti sanaladi bundan tashqari badiiy matnning leksik tahlilida badiiy asar tilidagi ma'nodosh shakldosh zid ma'noli ko'p ma'noli tarixiy hamda arxaik so'zlar yangi yasalmalar shevaga oid so'zlar chet va bulgar so'zlar ajratib olinadi va asarga nima maqsad bilan olib kirilganligi izohlanadi badiiy matnning lisoniy xususiyatlari tahlil qilinganda morfologik birliklarning ishlatilishi bilan bog'liq holatlar haqida fikr yuritish talab qilinadi morfologik birliklarning estetik vazifasi deganda maxsus so'z formalari vositasida shuningdek ma'lum bir grammatik ma'no va funksiyaga ega bo'lgan so'z formasini maxsus qo'llash orqali ekspressivlik emotsionallik ifodalanishi tushuniladi ekspressivlik ijobiy va salbiy ma'no qirrasiga ega bo'lgan so'zlarda yaqqol ko'rinib turadi badiiy matn lisoniy jihatdan tekshirilganda dastavval ana shunday ma'no qirralariga ega bo'lgan birliklarni ajratish va qaysi turkumga xosligi kimning nutqida nima maqsad bilan qo'llanilganligi kimga nisbatan qanday vaziyatda ishlatilganligiga e'tiborni qaratish lozim bo'ladi odatda erkalash suyish hurmat e'zozlash ko'tarinkilik ulug'vorlik tantanavorlik kabi ma'nolarni bildiruvchi so'zlar ijobiy ma'no qirrasiga ega bo'lgan so'zlar hisoblanadi masalan toychoq qizaloq girgitton bo'lay o'rgilay bolaginam arslonim paxlavonim shakarim yoki do'mbog'im oppog'im kabi salbiy ma'no qirrasiga ega bo'lgan so'zlar sirasiga esa jirkanish manmanlik mensimaslik kibrlilik masxara nafrat g'azab kinoya kesatiq kabi subyektiv munosabatni ifodalovchi so'zlar kiradi bunday ma'nolarni yuzaga keltiruvchi ki omillarni aniqlash va baholash lisoniy tahlilning asosini tashkil qiladi o'zbek tilida kichraytirish shakli cha çə, chog' chak qo'shimchalari bilan erkalash shakli jon xon oy aloq affikslar yordamida hosil qilinishini barchamiz bilamiz hurmat mensimaslik istehzo umumlashtirish tur jinsga ajratish kabi ma'nolar esa la rafiksi bilan hosil qilinadi gina qo'shimchasi chegara erkalash yaqinlik ma'nolarini yuzaga chiqaradi tahlil jarayonida matnda qo'llanilgan barcha morfologik birliklar emas estetik maqsad aniq ko'rinib turadigan yozuvchining badiiyyat ifodalangan morfologik o'zgachaliklar haqida so'z yuritiladi masalan eng ko'p ishlatiladigan badiiy ta'sir vositalaridan biri takrordir morfologik birliklarning takrorlanishidan yuzaga keladigan uslubiy vosita morfologik parallelizmning qo'llanish maqsadi nisoniy jihatdan tadqiq etilishi mumkin shuningdek atoqli otlar sirasiga kiruvchi antroponimlarning muayyan maqsad bilan qo'llanishiga aloqador kuzatishlar olib borish mumkin chunki badiiy asarda qo'llanilgan ismlar ichida alohida uslubiy maqsad yuklanganlari ham bo'ladiki ular yozuvchining g'oyaviy badaniyatini aniqlashga yordam beradi badiiy nutqning ta'sirchilligini ta'minlashda sintaktik usuldan keng foydalaniladi sintaktik gradatsiya sintaktik sinonimiya bog'lovchilarning maxsus qo'llanishi antiteza monolog sukut inversiya epifora ellipsis alliteratsiya ritorik murojaat emotsional gaplar kabilar sintaktik poetikaning o'rganish obyekti sanaladi shuningdek gap bo'laklarining o'rinlashishi gap tarkibida bir xil bo'laklarning takrorlanishi kabi hodisalar ham badiiy nutqni shakllantirishga xizmat qiladi shunday qilib lingvo poetika tilning qaysi sath birligining badiiy estetik funksiyasini o'rganishga qarab fonetik poetika leksik poetika sintaktik poetika kabi ke, qismlarga bo'linadi lingvo poetikaning har qaysi turini alohida alohida o'rganish va ularning o'zaro munosabatini ochish hozirgi tilshunoslik oldida turgan muhim vazifalardan hisoblanadi shunday ekan biz o'rganayotgan mavzu tilshunoslik va adabiyot bevosita aloqador hisoblanadi demak biz tilshunoslikni adabiyotsiz ham badiiy adabiyotsiz ham tasavvur qila olmas ekanmiz demak shu bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi ushbu mavzu bo'yicha savol va topshiriqlar tizimda joylashgan ularga javob berishingiz mumkin shu bilan darsimiz yakunlanadi xayr salomat bo'ling